aziz obunachilarim endigina kuzatishni boshlagan aziz bekajonlar bugun sizlar bilan mazali piyozli do'lma tayyorlab ko'rsatib beraman videoimizni ko'rib boring va yoqsa bittagina layk like bosib qo'yishni hamda obuna bo'lishni unutmang endi esa ishimizni boshladik bizlarga ikkita piyoz kerak bo'ladi piyozimizni arshib tozalab oldik endi qaynoq suv solib piyozimizni 15 besh minut yigirma minutga dimlab qo'yamiz piyozimiz dam bo'lguncha masalliqlarimiz tayyorlab olamiz uch yuz qiyma kerak bo'ladi guruch uncha ko'p emas 3-4 osh qoshiq yetadi guruch piyoz bir dona piyozni maydalab to'g'rab oldik endi bunga taftga -gü ko'ra tuz va ziravordlar men murch solib qo'yaverdim xohlasangiz har xil ziravordlar solsangiz ham bo'ladi endi buni yaxshilab aralashtirib olamiz uyingizda albatta tayyorlab ko'rsa mazasini o'zingiz baho berasiz tayyorlab ko'ring albatta sizga ham yoqadi degan umiddaman piyozimiz mana suvimizdan olb oldik o'n besh minut yigirma minut piyozimizni qaynoq suvga solib demlab qo'yishimizdan maqsad bu piyozimiz qattiq bo'lgan vaqtda ayrilmaydi yumshoq bo'lgan vaqtda mana ayriladi sinmaydi xohlasangiz qaynatib ham yuborsangiz bo'ladi yoki qaynoq suvda dimlab qo'ysangiz ham bo'ladi mana dimlasangiz yumshaya yumshoq holatga keladidain tezroq tezroq ayriladi ham ayrilish jarayonida sinib ketmaydi bir tomondan pichoq bilan ozroq kesib yuoramiz va qiymamizni piyozlarimizni ichiga solib joylashtirib olamiz uzumni toktlaridan kalslardan albatta dulma tayyorlab ko'rgansiz lekin bu piyoznikidan hali tayyormagan bo'lsangiz albatta tayyorlab ko'ring bu ham juda ham zo'r chiqadi mana solib solib chiqamiz qaynash jarayonida ochilib ketmasligi uchun bir tomoniga mahkamlab qadab olamiz yopib olamiz bir tomonini mana dulmachalarimiz ham tayyor bo'ldi endi buni masallig'ini qaynatish uchun sabzilarimizni qovurish uchun kartoshka sabzilarimizni to'g'rab to'g'rab olamiz mana azizlarim kartoshka sabzimiz tayyor endi buni yog'iga solib qovurib qovurib olamiz albatta mana tavamiz qizib turibdi piyozimizni solib yaxshilab qovurib yuboramiz piyoz kamroq soldim chunki asosiy piyozi bo'lganligi sababli qovurish jarayoniga piyozni kamroq soldim endi sabzimizni solamiz sabzimizni ham solib qovurib yubordik endi navbat kartoshkaga kartoshkamizni ham solib qovurib olamiz tatibga ko'ra hamma o'zini tabiga ko'ra tuz ziravorlardan solib yuborsa bo'ladi tuzlarimiz solib oldik yaxshilab aralashtirib olamiz ikki uch minut qovurib olamiz chiroyli qip qizil bo'lib chiqishi uchun mana endi do'lmachalarimizni joylashtirib joylashtirib chiqamiz kartoshka sabzilarimiz qovurilib oldi ko'p masalliq ketmaydi mana ikkita piyozimizdan shuncha do'lma chiqdi siz ham tayyorlab ko'ring albatta sizga ham oila a'zolaringizga ham yoqadigan umiddaman albatta yoqsa layke bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang kanalimiz yangi sizning bittagina obuna bo'lishingiz biz uchun katta yordam hisoblanadi shuning uchun albatta layk like bosib obuna bo'lishni unutmang joylashtirib oldik endi bunga suv solib uncha ko'p suv solmaymiz ozroq solsak ketadi qaynab og'zini yopib qo'yamiz asosiy bug' bilan pishadi hozir bunga tuz solmaymiz tuzimizni qaynab chiqqandan ko'rin keyin tuzimizni ko'ramiz kayin shunga qarab solamiz mana yopib qo'ydik ozini dimlab qo'yamiz mana ovqatimiz ham qaynab chiqdi endi buni tuzini ko'rib yuboramiz va shunga qarab tuz solamiztuzimiz ozroq past ekan shunga tuz solib yubordim 5 minut 40 minut davomida qaynab chiqdi va mana pishib oldi endi buni tarelkalarimizga suzamiz va mazza qilib yeymiz siz ham uyda tayyorlab ko'ring albatta sizga ham yoqadi degan umiddaman videoyimiz yoqqan bo'lsa albatta bitta like bosib qo'ying keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' omonlikda uchrashguncha omon bo'ling deb qolamiz